Давам итамыз. Қалбы дария устоздар үшін хатта кемтарон рағбат хам, кунгілілерді тоғды көтірады. Болаге білім берішнің зав хам, масулият хам, өзгече машақатны ку, харбір отауаны жүді яқшың неса керек. To'g'ri aytasiz, imkoniyati cheklangan, alohida mehr va e'tibor talab etadigan bolajonlar bilan ishlash esa yanada murakkab. Bunday toifadagi o'quvchilar uchun ayniqsa jismoniy mashqlar alohida yondashuvni talab etadi. Rashjon hozir 10 yoshda. Hozir 4-sinfda o'qiydi. Imkoniyati cheklangan bo'lishiga qaramasdan fanlarni a'lo darajada o'zlashtirishga harakat qiladi. Ayniqsa unga jismoniy mashqlar va ritmika fani juda yoqadi. Hatto o'tgan yili xuddi shunday bolalar o'rtasida o'tkazilgan gimnastrada musobaqasida g'oliblikni qo'lga kiritgan. Menga ritmika fani juda ham yoqadi. Bu yerda trenajyorda Koptokda ritmika narvonida shug'ullanamiz. Imkoniyati cheklangan o'quvchilarning muntazam jismoniy mashqlarni bajarishi eng avvalo ularning ijtimoiy hayotga moslashishiga xizmat qiladi. Shu bilan birga ularni sportga jalb qilish, sog'lom turmush tarzini targ'ib etish ularning hayotga bo'lgan qiziqishini yanada orttirishda muhim o'rin tutadi. Bunda esa albatta salohiyatli pedagoglarning xizmati juda katta. Munira Saidahmedova 21 yillik ish tajribasiga ega mahoratli ustoz. Ритмика фаны довольно-таки гимнастика машғулотига боғланган, лекин бироз бошқачароқ. У ритмика машғулотида бироз кайфият кўтарилади. У мусиқа садолари остида бўлади. Мусиқа остида шу ритмик ҳаракатлар бажарилади. Уларни шу мусиқага бўлган қизиқишларини уйғотади. Ҳар битта ўқувчимиз ани ўзини Darajasiga qarab, jismoniy nuqsoniga qarab o'rganib chiqiladi. Har bittasini tashxisiga qarab o'rganib chiqib, mashg'ulotni individual darajada olib boriladi. Yaqindagina Munira Saidahmedova xalq ta'limi a'lochisi ko'krak nishoniga sazovor bo'ldi. Bu pedagogning mehnatiga munosib rag'bat degani. Bu mukofot albatta men uchun juda ham qadrli. Bu mukofot menga yana ham mas'uliyatni his qilishimga, yana ham ko'proq ishlashimga, o'z ustimda ko'proq ishlashimga turtki bo'ladi. 250 nafar o'quvchi tahsil olayotgan ushbu maktabda bazandachilik, tikuvchilik, sartaroshlik, duradgorlik, to'quvchilik, chilangarlik kabi yo'nalishlar bo'yicha kasbiy tayyorgarlik olib boriladi. Nutqida va jismoniy rivojlanishda kamchiligi bor o'quvchilar uchun haftasiga 5 soatdan logopedik va korreksion sog'lomlashtirish mashg'ulotlari o'tkaziladi. Maktabda 25 ta to'garak tashkil etilgan. Bularning barchasi o'quvchilarning kasb hunarli bo'lishi, bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishi va albatta kelajakda hayotda o'z o'rinlarini topishiga yordam beradi.